Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana keyingi крашение eshiklarimiz tayyor bo'ldi. Videoni boshlashdan oldin bitta layk tugmasini bosib, kanalga yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Mana o'zi azon bo'lyapman chekkadan. Mana. Xudo xohlasa, o'ta go'zal chiqqan. Romlarimiz mana 165 ga 190lik romlarimiz ikki chekkadan ochiladigan bo'lgan. Краска lar ham o'ta турецкий, toza краска bo'lgan. Xudo xohlasa, aynaklar, mana rezinkalari bor, orqasi откладка bo'lgan. Eshiklarimiz mana 115 ga 240lik размер da eshiklarimiz bor. Xudo xohlasa, домой lari ham original домой. Mana kalitlar beshtalik, mana fon rezinkalari установка bo'lgan. Mana откладка li, xudo xohlasa, mana bo'rtib chiqqan. Mana ichkaridan ko'rinishlari ham juda go'zal, ochilib yopilishi chiroyli chiqqan. Подоконник larni ham установка qilib berganmiz. Mana ochilishlari ikkitadan bo'lgan. Bu yerga oltita eshik beshtadan установка qilib berganmiz. Xudo xohlasa, uni xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, 1 100 000 so'mdan 1 kvadrat metrga qilib berdik. Mana. Xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Nomerlar pastda qoldiramiz. Xudo xohlasa, vodiy bo'yicha установка larimiz tekin bo'ladi. Uzoqroq joyga bo'lsa, kelishgan holatda установка qilib berila oladi. Akfa rom, yog'ochdanmi, qanaqa eshik rom kerak bo'lsa, hamma xizmatlar mavjud. Xudo xohlasa, xizmatlarimizga kafolatlarni beramiz. Aloqaga chiqa olasizlar. Naqshlarni ham mana o'zi suvog'idan chiqqan ekan. Xudo xohlasa, sifatli, qimmat deganlarga o'zi arzon narsa sifatli bo'lmaydi. Sifatli narsa arzon bo'lmaydi. Bu yerda bitta bir qanotimiz bor. Xudo xohlasa, aloqaga chiqa olasizlar. Bizni manzil Andijon viloyati, Ulug'och tumani o'zida. 700 mingdan tortib 1 300 000gacha bor kvadratlar. Telegramdan yozsanglar, dizaynlarni tashlab beramiz, borib o'lchab, установка qilib berishlarimiz tekin. Bu romlarimiz 140 ga 160lik размер. Eshiklarni hammasi 115 ga, bo'yi ikki xil yoki 130 bolalar 230. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.